Mansurbek, uka, yaxshimisiz, charchamadingizmi, hormang, bolalaringiz yaxshimi, hammasi g'ina? Soat yaxshi. Qo'llaringiz dard ko'rmasin, mana chiroyli qilib odamlarga shu ishlarni qilib berib turibsiz. Menimcha, O'zbekistonda endi bir desam ham bo'lmaydi, Keyin yana ikki desam ham, desam uch desam ham, o'zlarimizni maqtasak ham bo'lmaydi, lekin buni muxlislarimizni o'zi, xalqimizni o'zi baho beradi, to'g'ri emasmi? To'g'ri. Qani, mana shu qurilish jarayonida ozgina bir qiyinchiliklar yoki nimalar tug'dirdimi sizga? Hech qanday qiyinchilik bo'lmadi. Aksine bu dim yengil konstruksiya bo'ldi. Chunki Alloh zamonaviylashdi. Alloh rozi bo'lsin. Ya'ni toza toza yangiliklar keldi na. Hali Xorazmda yo'q, O'zbekistonda yo'q desak ham bo'ladi. Днище мойка lar qildik mana. Buni dim Ikkili konsollarimiz днище мойка uchun. Ay, Bir молодец. yanında birli konsolimiz. 3 shlanka bilan ishlaydi bu. Yana bir funksiya qo'shildi. Ay, Ko'rinishida. молодец. Alloh rozi. Keyin bunda yangiliklarimiz bor. Xudo xohlasa, bu yangiliklarimiz ham отчет kartalar, VIP kartalar qildik yine mana. Men ko'rsatib berishim mumkin. Yine VIP karta. Xohlaganingizcha, xohlagan funksiyada xohlaganingizcha daqiqa beradi. Ay, Bemalol молодец. Mashinani VIP holatda yuvishingiz mumkin. Mana. Mana вызов operator. Уже bom yangilik desam bo'ladi. Вызов operator уже bu yerni boshqarib o'tirgan operatorga chiqadi to'g'ri bossa. Bossa Nima mana. muammo deb keladi qarsa. Shu boksdan chiqadi, 6-boks bu. Bularni hammasi yangilik. Sensatsiya deydi buni. Toza yangiliklar bular. Ko'rdingizmi? Keyin отчет kartamiz bayna. Bu yerda bo'lib turgan ish jarayonini, har kungi summani, ya'ni tushib turgan доход ni bilish mumkin. Отчетный kartamizda, yine отчетный kartamiz. Отчетный kartamiz yine ishlash jarayonini ko'rasizlar. Yana 155 ming so'm уже pul salindi kassaga. Bu отчет ini berib turibdi уже. Bu ichindagi pulni qolgan neyini ham ko'rsatib beradi, u neyi bor. Ay, молодец. Ikkinchi marta urganda ilib tashlaydi, xudo xohlasa. Ava. Mana muxlislar, obunachilar, ko'rib turganlaringizdek o'zgacha bir uslubda qilindi. Toza keladi. Bu unaqasi hali Toshkentda bormi, yo'qmi, bilmaymiz. Balkim bordir, yana negativ fikrlarni bildirmaysizlar. Men shunaqa deb o'ylayman. Самое главное, bu yerda nima qiziqtiradi, bilasizlarmi buni? Hammasidan eng keragi narxi bilan sifati qiziqtiradi. To'g'ri emasmi? Narx bilan sifat bo'yicha endi buni number one desa ham bo'laveradi. Rahmat e'tiborlaringiz uchun. Karklen bilan qalinglar, xizmatdamiz. Har doim xizmatdamiz.